Assalomu alaykum. Mani ismim Ulug'bek. Men hozirda Koreyaning Daegu universiteti 1-kurs talabasiman. Menga shu Koreyaga kelib, universitet qabul bo'lganimdan keyin juda ko'plab savollar keldi. Men tanishlarim, do'stlarim, yaqinlarimdan Koreyadagi nufuzli universitetga qay tarzda o'qishga qabul qilindim degan. Oddiy javob beraman. Men boshida til kursiga o'qishga topshirmoqchi bo'ldim. Discovery Group bilan bog'langandan so'ng mani rejalarim butunlay o'zgarib ketdi. Ya'ni men avvaliga til kursiga topshirmoqchi bo'lib turdim, lekin Discovery Group konsultatsiyasini olganimdan so'ng menda bundan ko'ra ancha arzonroq va ishonchliroq yo'l turganini bildim. Lekin bakalavrga topshirishga to'g'risincha ozgina xavotirim bo'lgan edi, chunki menda IELTS ham, TOEIC ham sertifikat yo'q edi umuman. Faqatgina koreys tilida bilimim bor edi va shu orqali men bakalavrga kelishim mumkinligi haqida bildim. To'g'risini aytsam, bunda ham uncha ishonganim yo'q, lekin tavakkal qilib topshirishga qaror qabul qildim. Mening tanlovim nechog'lik xato bo'lmaganligini hozirda ko'rib turibsiz. Men hozir Koreyaning nufuzli universitetining 1-kurs talabasiman. Talaba bo'lishimga sababchi bo'lgan Discovery Group'ga katta tashakkurimni bildiraman. Discovery Group'ning talabalari.